assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz xcelda formulalar va funksiyalar bilan ishlashni davom etamiz quyida yilning birinchi choragi bo'yicha har xil shaharlarda ishlatilgan xarajatlar jadvali keltirilgan jadvalda ba'zi kataklar to'ldirilmagan hozir shu jadvaldagi bo'sh kataklarni test to'ldirish yo'lini ko'rib chiqamiz buning uchun avval qiymatlar kiritilgan maydonni belgilab olamiz ya'ni b 6 katagidan boshlab D13 uch katagigacha ya'ni uchala oy uchun barcha shaharlarni xarajatlarini belgiladik e'tibor bersak belgilangan maydonni eng birinchi bo'lgan b 6 katagini rangi ajralib turibdi tü, oq ok rang ya'ni kursor hozir b 6 katagida turibdi agar Enter ni bossak kursor keyingi katakka tushadi Enter ni bosishda davom etsak kursor faqatgina shu belgilangan maydondagi kataklarda harakatlanadi hatto bir nechta katak belgilangan bo'lsa ham aktiv katakcha bitta bo'lib u alohida ajralib turibdi kursorni yanvar oyidagi london shahridagi xarajatlar katagiga qo'yamiz va unga qiymat kiritamiz enterni bosamiz apu shahriga tushdik unga ham yanvar oyini qiymatini kiritamiz yana enter ni bosamiz shunda kursor belgilangan maydondagi keyingi ustunning eng tepasidagi katakka o'tadi ya'ni fevral oyida istanbul shahridagi xarajatlar katagiga bu yerga ham qiymat kiritamiz va enter ni bosishda davom etamiz kuallunpur shahridagi fevral oydagi xarajatlarga ham qiymat kiritamiz enter çik. bu yerga ham qiymat kiritamiz toko mana qiymatlarni kiritib chiqdik bu usuldan foydalanib kataklarga raqamlarni kiritishda klaviaturani o'ng tarafida joylashgan raqamlardan va o'sha joydagi ikkinchi enter klavishasidan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi klaviaturaning yuqorisidagi raqamlardan foydalanishdan ko'ra ancha tez bo'ladi endi darsni davom etishdan oldin excelda bajariladigan arifmetik amallarni navbatlari haqida to'xtalib o'tamiz eng birinchi prioritet bu qovus ya'ni formulada qovusni ichidagi amal birinchi bo'lib bajariladi keyin darajaga oshirish amali keyin ko'paytiruv va bo'luv undan keyin qo'shuv va ayruv amallari demak shunga asoslanib ekrandagi misolda ham avval ko'paytiruv amali bajariladi keyin esa o'n ikkiga ikkini qo'shib o'n to'rt javobi olinadi keling endi yilning birinchi choragi bo'yicha barcha shaharlarda ketgan xarajatlarni jami qiymatini hisoblaymiz jami qiymatni hisoblashni bir necha xil usullarini ko'rib chiqamiz kursorni e olti katagiga qo'yamiz hisoblashni istanbul shahridan boshlaymiz avvalgi darsda aytib o'tilgandek, katakka formula yoki funksiyani kiritish uchun avval barobar belgisi kiritiladi shunda e'tibor bering katakka tekst kiritilayotgan vaqtda rip ko'p tugmachalar bosib bo'lmaydigan holga o'tib qoladi endi shu holatda sichqoncha bilan b 6 katagini bossak b 6 katagi atrofida rangli chegara hosil bo'lganini ko'ramiz va shu holatda e olti katagiga va formula kiritish joyiga qarasak barobardan keyin b olti yozilganini ko'ramiz ya'ni b olti katagini qiymati qo'shuv amalini kiritamiz va sichqoncha bilan endi c olti katagiga bosamiz formula kiritish joyida c olti ham kiritildi yana qo'shuv amalini kiritamiz endi d olti katagini bosamiz ramkalarni g olti katagida kiritilayotgan nomlarni shriftlarni rangi ham katakni ramkasini rangi bilan bir xil demak formulamiz b olti qo'shuv c olti qo'shuv d olti shakliga keltirildi enterni bossak y olti katagida uning formulasida keltirilgan uchala kataklarni qiymatlarini yig'indisi hisoblab qo'yiladi va kursor keyingi katakka o'tadi bu usulni tokio shahri uchun ham qaytaramiz E7 ye katagida avval barobar belgisini yozamiz keyin sichqoncha bilan b 7 katagini tanlaymiz qo'shuv c 7 yana qo'shuv va d 7 katagini belgilaymiz mana formulamiz ko'rinishi E7 ye katagida ko'rsatilmoqda enterni bosamiz endi keyingi kataklarni ham har birini hisoblab o'tirmaslik uchun avto to'ldirilish usulidan foydalanishimiz mumkin yetti yet katagiga -ye kursorni qo'yib ramkani o'ng tarafi ostidagi burchakni bosib pastga tortamiz shunda uni ostidagi kataklarga formulalar avto to'ldirilish yordamida belgilab qo'yiladi lekin jami qiymatni hisoblashni bundan ham oson usullari mavjud condrl ztni bosib amalni bekor qilamiz endi agar ramka ostidagi to'rtburchakka sichqoncha bilan 2 marta bossak xuddi avvalgi natijaga erishamiz ya'ni uni ostidagi kataklarga avtomatik tarzda formulalar belgilanadi kataklarni formulalarga e'tibor bering ya'ni ye 8 katagining formulasi b 8 qo'shuv s sakkiz qo'shuv d 8 E9 katagini formulasi b 9 qo'shuv c 9 qo'shuv d to'qqiz va hokazo ya'ni excel katakni formulasidan to'g'ridan to'g'ri nusxa olmasdan balki ustun nomini inobatga olgan holda formulani katakka moslashtirib qo'ymoqda katakni formulasini ko'rish uchun o'sha katakni bosish kerak shunda formula kiritish joyida uni formulasini ko'ramiz agar kontur bilan tilda klavishalarini birga bossak varaqdagi barcha formulalarni ko'rsatish rejimiga o'tamiz bu holda har bir katakni formulalarini tahlil qilib chiqish juda qulay bu rejimdan chiqish uchun yana Ctrl bilan tilda klavishalari birgalikda bosiladi keling endi jami qiymatni oylar uchun ham hisoblaymiz barobar deb yozamiz b 6 katagini tanlaymiz qo'shuv b yetti qo'shuv b sakkiz qo'shuv b 9 va hokazo ustindagi barcha kataklarni qo'shuv qilib chiqamiz va enter ni bosamiz endi keyingi oylardagi jami qiymatlarni asta to'ldirish yordamida to'ldirib qo'yamiz lekin bu usul ya'ni jami qiymatni formulalardan foydalanib hisoblash usuli baribir unchalik tez va qulay emas hozir bundan ham qulay bo'lgan funksiyalardan foydalanish usulini ko'rib chiqamiz keling avval hisoblangan jami qiymatlarni o'chirib tashlaymiz kursorni e olti katagiga qo'yamiz va katakdagi jami qiymatni summa funksiyasidan foydalanib hisoblaymiz barobar deb yozamiz va funksiyani nomini kiritamiz sum deb yozsak yozuvning ostida maslahat tariqasida ochilgan sum deb boshlanuvchi funksiyalar ro'yxatini ko'rib turibmiz kursorni har bir funksiya ustiga keltirsak u funksiya haqida ma'lumot ko'rsatiladi lekin hozircha bularga e'tibor bermaymiz sum deb yozgandan keyin qovus ochamiz endi sichqoncha bilan jami qiymat hisoblanishi kerak bo'lgan barcha kataklarni tanlaymiz b 6 dan boshlab d 6 katagigacha formulani ko'rib turibmiz b olti ikki nuqta d olti i yopamiz ya'ni funksiya b 6 katagidan d 6 katagigacha bo'lgan barcha kataklardagi qiymatlarni jami qiymatini hisoblab beradi Enter ni bosamiz va mana natijani ko'rib turibmiz Y6 katagini belgilasak formula kiritish joyida uni formulasini ko'rib turibmiz keling sum funksiyasini Tokyo shahri uchun ham yana bir marta takrorlaymiz barobar sum deb yozamiz qovuz ochamiz va b 7 katagidan boshlab d 7 katagicha sisqoncha bilan belgilab kontur bilan enterni bosamiz ramkani to'rt burchagiga sichqoncha bilan 2 marta bosamiz va shu bilan avtomatik to'ldirish yordamida pastdagi kataklarni ham formula bilan ta'minlaymiz kataklarni formulalarini tekshirib chiqamiz xuddi shunga o'xshab sum funksiyasini har bir oyning jami qiymati uchun ham belgilab chiqamiz kursorni b 15 besh katagiga qo'yamiz barobar deb yozib sum deb yozamiz ochamiz va b 6 dan b 13 gacha bo'lgan kataklarni belgilab chiqamiz Ctrl bilan Enter ni bosamiz bu qatordagi boshqa kataklarni jami qiymatini hisoblash uchun ham ularni to'ldirib qo'yamiz lekin jami qiymatni hisoblashni bundan ham oson usuli mavjud keling barcha jami qiymatlarini yana o'chirib tashlaymiz kursorni olti kataga qo'yamiz va rebonda главный bo'limida summa deb nomlangan tugmachani bossak excel avtomatik tarzda shu qatorni jami qiymatini hisoblab beruvchi funksiyani qo'yib bizga taklif etadi enterni bossak katakni funksiyasi belgilanadi va jami qiymat hisoblab qo'yiladi keyingi qatorda ham yana shu summa tugmasini bosamiz va interni bosamiz endi agar keyingi qatordagi katakka ham summa tugmasini bosadigan bo'lsak excel summani hisoblash uchun qatordagi kataklarni emas balki ustundan yuqoridagi kataklarni hisoblab chiqmoqchi buning sababi jami qiymatni hisoblashda ko'proq ustundagi kataklardan foydalaniladi shunday bo'lsa ham shu turishda işte. kerakli kataklarni o'zimiz belgilab qo'yishimiz mumkin va contrl ntrni bosamiz jami qiymatni oylar uchun ham summa tugmasidan foydalanib hisoblash mumkin tugmani bosamiz shunda e'tibor bering summani hisoblashda funksiyaga c o'n to'rt katagia ham qo'shib qo'yilmoqda albatta bizni holatda c o'n to'rt katagi bo'sh bo'lgani uchun bu natijaga ta'sir qilmaydi lekin baribir natija aniq bo'lishi uchun kerakli kataklarni sichqoncha yordamida o'zimiz belgilab qo'yamiz va cotni bosamiz qolgan kataklarni ham to'ldirib qo'yamiz endi bizni holdagi jadvalga o'xshash bo'lgan jadvallarda jami qiymatni hisoblashni yana bir usulini ko'rib chiqamiz yani jami qiymatlarni o'chirib tashlaymiz endi qiymatlar kiritilgan maydonni ya'ni b oltidan boshlab ye 15 beshga tagigacha belgilab qo'yamiz va shu holatda summa tugmasini bosadigan bo'lsak barcha jami qiymatlar avtomatik tarzda to'ldirib qo'yiladi sum tugmasini o'rniga alf bilan barobar klavishalarni bosish ham shu natijani beradi